Zafarjon aka, mana xonqizlarimiz rosa ishlayapti. Xudoga shukur. Juda ko'paydi. Zafarjon aka, mana shu palak bo'lsa, mana bunisiga yuqqan yo'q. Toza qolganlari. Xudo xohlasa, Virin qora shiraga ham menimcha ta'sir qilyapti, yaxshi. Sabrdamiz, Zafarjon aka. Xudo xohlasa, mana bular dugani qovunlar. Bu ochiq bir qavat klyonkaga tortilgan. Qora klyonka qilganmiz, Zafarjon aka, shu innovatsiya qilib o'zimizcha bir yangilik qilib ko'rdik. Yomon emas. Yaxshi, Xudoga shukur. Zafarjon aka, Xudo xohlasa yaxshi. Preparatimiz effekt beryapti, Xudo xohlasa. Zo'r.